Bugün barça yozloqdandan, jondan, Namangandan, Peterdan, AQShdan, hamma-hamani o'qiyapmiz, hamma-hamani eshityapmiz. Bizda hozir navbatdagi jangchilar oktagonga chiqib kelguniga qadar vaqt bor, shu bois MMA'ning yurtimizdagi rivoji haqida biroz suhbat qursak juda o'rinli bo'ladi menimcha, Ahmad aka. Albatta, yurtimizda yuqorida ham ta'kidlab o'tganimdek, MMA tobora rivojlanib bormoqda. Bu bevosita O'zbekistonda MMA assotsiatsiyasi tashkil qilingani bilan bog'liq, mana asta-sekin promotionlar tashkil qilindi. Hamma barcha viloyatlarimizda kuchli, mahoratli jangchilar yetarlicha topiladi. Murabbiylar ham mana asta-sekin menejerlik yo'lga qo'yilyapti. Promotorlik kompaniyalari tashkil qilinmoqda. Xullas, sizlarga ishontirib ayta olamizki, yaqin yillar mobaynida o'zbek jangchilari jahon arenalarida ham muvaffaqiyatli natijalarni qo'lga kiritadi. Said Otaxon Nuriddinov hozir mana oktagonga taklif qilindi. Said Otaxon Nuriddinov navoiylik jangchi hisoblanadi. Uning murabbiyi Amin Ergashev. Amin Ergashev o'zbek MMA olamidagi o'ziga xos nom, bir necha yillardan beri O'zbekiston sharafini ushbu sport turi bo'yicha muvaffaqiyatli himoya qilib kelmoqda. Og'ir vazn toifasida o'z janglarini o'tkazadi. Yaqindagina AFC, ya'ni yuqorida ta'kidlaganimdek Habib Nurmagomedovga tegishli bo'lgan promotion bilan 4 jangga shartnoma imzoladi va birinchisida u g'alaba qozonishga, muddatidan avval g'alaba qozonishga erishdi. Yana uni oldinda ushbu promotionda 3 jang kutib turibdi. O'zining ta'kidlashi bo'yicha 2 jangini avgustning oxirlariga o'tkazmoqchi. Xullas, u o'z vaqtida Rossiyaning nufuzli promotionlarida jang o'tkazgan tajribali jangchi va murabbiy. Said Otaxon ham o'ziga xos iste'dod egasi. O'zbekiston chempionatida yaxshi natijalarni qo'lga kiritgan, havaskorlar o'rtasida ham ajoyib natijalar qayd etgan. Xullas, iste'dod, o'ziga xos iste'dod sohibi. O'ylaymizki, bugun u o'zining chiroyli harakatlari bilan muxlislarga yorqin taassurot qoldiradi. Botir Rahmonov. Ring anonserni eshitamiz. Aziz do'stlar, hurmatli xonimlar, mirjaroblar, sportchilarni sizga taqdim etaman. Diqqat qiling. Ko'k burchakda sportchi 25 yoshda, bo'yi 179 sm, Farg'ona shahridan, Turon sport turi bo'yicha sport ustaligiga nomzod. Turon sport turi bo'yicha ham qo'l jangi bo'yicha respublika hamda xalqaro turnirlarning g'olib va sovrindori, Turon sport turi bo'yicha Osiyo chempioni, Bek shogirdi, Bek team jamoasi a'zosi. Ushbu turnir debyutanti olqishlab qo'yamiz Nizomiddin Isroilov va uning raqibi qizil burchakda sportchi 21 yoshda, bo'yi 180 sm, Navoiy shahridan, qo'l jangi va sambo bo'yicha sport ustasi, respublika hamda xalqaro turnirlarning g'olib va sovrindori Komil Majidov shogirdi, Ergash Team sport klubi a'zosi. Olqishlab qo'yamiz Said Otaxon Nuriddinov. Yuqorida ta'kidlab o'tdik, Amin Ergashovni, Said Otaxonni treneri deb, yana Komil Majidovni ta'kidlab o'tish kerak. U asosan Said Otaxon bilan Komil Majidov shug'ullanadi va uning shu darajaga yetib kelishida aynan murabbiyning hamkorini katta. Nizomiddin Isroilov haqida gapiradigan bo'lsak, murabbiyi Bek sport klubi Bek team professional rekordda endi bo'ladi, ya'ni debyutant. Albatta, Farg'ona shahrida ham Bek teamning o'rni katta. U ham farg'onalik yosh iqtidor egalarini shunday professional janglarga yaxshi tayyorgarlik olib borishini ta'minlamoqda va qo'llab-quvvatlamoqda. Bu borada ularga omad tilab qolamiz. Va tanishtirib o'tamiz, ko'k burchakda aynan Nizomiddin Isroilov, 1996 yil tug'ilgan, 25 yoshda
sport ustaligiga nomzod mana jang boshlanib ketdi. Albatta keyin bu ma'lumotlar haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. To'g'ridan to'g'ri e'tiborni oktagonga qaratamiz, chunki hech qanday tekshiruvsiz, razvedkasiz jang boshlanib ketdi bizda. Parter holati. Mount holatiga o'tib ketmoqchi hozir. Urush kerak, ukam. Vo, qaringa kallaga urish kerak. Qaringa kallaga urish kerak uka. Chiqarma tagingdan. Vo, chiqarma. Keta olarmikun? Albatta qiyin vaziyat hozir. Yonboshqa ayin chiqar orqada. Yaxshi harakat qilib ko'ryapti. Urish kerak uka. Chiqarma tagingdan. Antomonga gap holati. Mount holatidan gap holatiga tushib qoldi. Aslida mount holati foydaliroq, chunki qulayroq vaziyat va g'alaba qozonish imkoniyat nuqtai nazaridan yuqoriroq bo'ladi mount holati. Gap holatda esa himoyalanayotgan jangchi full-flop oladi-da raqibini imkoniyat bermaslikka harakat qiladi va anchagina himoyalanayotgan jangchi hozir o'tish uslubiga o'tmoqchi edi, o'xshamay qoldi. Yana tik turib. Tik turib jangni davom ettirishadi. Albatta ehtiyotkorlik bilan harakat qilishmoqda. Biroz cho'zilib ketgan nazarimizda, menimcha hozir referi aralashadi. Zarbalar almashuvi. Kontr ishlamayapti qo'lga. Chap qo'lda ataka qiladi. Masalan, chap qo'lda ataka. Ishlash kerak, baqo o'tdim. Chap qo'lda mas, baqo o'tdim. Asta sekin masofa qisqarmoqda. Qarama qarshi zarbalar, middle kick. Qatqo, yengil harakat, chap qo'lda, qo'l qatqo qolyapti. Ataka chap qo'lda. Parter holatidan keyin hozir yorqin vaziyatni ko'rganimiz yo'q, albatta. Bu oson emas. Har ikkisi o'z holatiga ega. Tanaga zarba yo'lladi. Tanaga zarba yo'llashi o'ziga xos ijobiy jihatlari mavjud. Hozir bir juda ham yaxshi himoyalandi Said Otaxon. Front kick zarbasini amalga oshirmoqchi bo'ldi Nizomiddin. Ehtiyotkorlik yuqorida. Qulay vaziyatni kutayotgan har ikkisi. Yaxshi zarbani yo'lladi har ikkisi bir-biriga. Darvoqa referi Botir Rahmon. Qandaydir taqiqlangan holat ro'y berdi va Botir Rahmon ogohlantirmoqda. Hozir Said Otaxon ham Nizomiddinni ham. To'g'risi ko'ra olmadik qanday vaziyat yuz berganini. Va vaziyatdan foydalanganda holatda murabbiylardan yetarlicha ko'rsatmalarni oldi har ikkisi ham. 3 raund 5 minutdan iborat. Birinchi raund davom etmoqda. Yakunlanishiga sanoqli mana ketma-ket zarbalar va middle kick va parter holatiga o'tishga urindi, lekin Nizomiddin muvaffaqiyatli tarzda himoyani uni takedownda amalga oshirmoqchi edi. Qizcha zarbasi. Takedown oxiriga yetkaza oladimi? Yo'q, Said Otaxon juda sifatli tarzda himoyalandi. Mana asta sekinlik bilan har ikkisi ham faollashmoqda, chunki ochko zarur, g'alaba zarur.
Said Otaxon hozir nisbatan qulay vaziyatda hujumga o'tishga harakat qiladi. Nizomiddin esa himoyalanmoqda. Qo'llarini qulflab olgan hozir va birinchi raund o'z yakuniga yetdi. Ahmad aka, mana teng kurashlar ostida o'tgan birinchi raundni tomosha qildik. Aynan bunday vaziyatda MMA sportida qaysi harakat uchun ko'proq ochko beradi hakamlar va agar bu jang ochkoga qadar yetib boradigan bo'lsa qaysi harakatlar yuqori baholanadi? Har bitta harakat takedownlarni hisoblaydi, aniq zarbalar, oyoq zarbalari, umuman olganda ochko beruvchi har qanday aniq zarbalar hisoblanadi. Va o'ylaymizki, hozir teng kurashlar ostida o'tdi. Ushbu raundda kim g'alaba qozondi degan savolga aniq bir javob ololmasak kerak, chunki jang teng kurashlar ostida yakunlandi. Yaqqol ustunlikni ko'rganimiz yo'q hozir. Darhaqiqat, Farg'ona va Navoiylik jangchilarimiz yuqori daraja namoyish etishdi. Parterda ham, stogida ham bir nechta aniq zarbalarni ijro etishni umid qilamizki, ikkinchi raundda ham bu temp tushib ketmaydi. Hozir referilarga e'tibor bering, jangchilarga ruhiy dalda bergan holda ularni darrov yana qaytarishmoqda oktagonga. Ikkinchi raund birinchisidan da yorqinroq o'tishi aniq. Shubhasiz, birinchi raund albatta yorqin vaziyatlarga boy bo'ldi deb ayta olmaymiz, lekin ikkinchi raund bundan mustasno, sababi g'alaba kerak har ikkisiga, shuning uchun faollashamiz, lekin to'liqqanligi ham ko'rinib turibdi. Kuchni teng taqsimlash kerak bu sport turida, ayniqsa kardio muhim. Xullas, boshlanib ketdi mana jang. Kirding, chiqding, bo'ldi, faol harakat. Hozirgi vaziyatda oyoq zarbasini yo'lladi, lekin himoyaga tegdi. Albatta, Nizomiddin bu vaziyatda chiroyli tarzda himoyalandi. Jangchilarning hozir aniq zarba. Qanaqa qarshi zarbalar? Aniq yo'llandi. Har ikkisi bir-biriga chiroyli tarzda zarba yo'llab oldi. Mana yana urinish Said Otaxon tomonidan va middle kick bilan yakunlandi ushbu kombinatsiya. Endi Nizomiddin qanday javob beradi, buni ko'ramiz. Asta-sekin masofani qisqartirgan holda aylanma zarba bilan javob berdi. Barber Said Otaxonda oyoq bilan yo'llaniladigan zarbalar ancha keskin va xavfliroq ko'rinish olyapti. Jang asta-sekin tezlashmoqda. Mana qo'l zarbalari aniq bo'ldi bu safar ham. Nizomiddin qarshi hujumda tutib oldi Said Otaxonni. Birinchi raqamli bo'lib harakat qilyapti Nizomiddin. Said Otaxon esa qarshi hujumda ushlashga harakat qilmoqchi. Hozir o'zini vaziyatini kutyapti. Yana ko'ramiz bu o'ylagan taktikasini yakuniga yetkaza oladimi, ya'ni muvaffaqiyatli chiqarmi, tomosha qilamiz. Nizomiddin bunga yo'l qo'yarmidi? Har holda 77 kg vazn, zarbalarni salmog'i ham ancha og'ir, bitta aniq zarba ham hozir jang taqdirini hal qilishi mumkin. Qanday zarbalarni amalga oshirdi? Qarshi hujumda ikkita aniq zarba yo'llandi va partner qanday vaziyat yuz berdi bu yerda? Ogohlantirish berdi. Nima uchun? Mana, fight! Jang davom etadi. Taktiklangan og'rituvchi uslubga kirmoqchi bo'ldi shekilli. Nizomiddin. Yana jang to'xtatildi. Said Otaxonga ham ogohlantirish. Ya'ni og'zaki ogohlantirish har ikkisiga. Ularning murabbiylari xuddi jang qilayotgandek shu qadar baland ovozda gapirishyaptiki, hatto bu o'z-o'zidan jangga ham ta'sir ko'rsatmoqda, jangning borishiga. Albatta, asablar taranglashyapti. Yaxshi kombinatsiyani amalga oshirdi. Qo'l va middle kick zarbasini yo'lladi Said Otaxon. Nizomiddin himoyalandi, qo'lini ushlab oldi va qarshi hujumda 1-2 zarbalarni aniq yo'llay oldi. Mana takedownni amalga oshirmoqchi Said Otaxon. Jang parterga ko'charmikin, qani tomosha qilamiz. Nizomiddin qay tarzda himoyalana oladi? Lekin
Saida Tohon bu vaziyatdan unumli foydalandi, ya'ni navbatdagi takedown Navoiylik jangchi hisobiga yozildi. Gard holatidan zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda. Nizomiddin esa uni qulflab olgan, zarba yo'llashga imkon qoldirmayapti. Qani ko'ramiz, Nizomiddin bu holatdan chiqib keta olarmi? Ha, bilasmi, chinakam gladiatorlardek oxirigacha birorta epizodda bir-biriga bo'sh kelmayapti, ular qoyil qolish kerak. Albatta, boy aytib o'tganingizdek, kuchni to'g'ri taqsimlash bu yerda menimcha kuchni qanchalar to'g'ri taqsimlagan bo'lishlariga qaramay keragidan ortiq ishlatib qo'yishdi. 3-chi raund qanday bo'ladi? Bu raund yakuni qanday bo'ladi? Shaxsan menga hozir juda ham qiziq. Hamon jang parterda davom etmoqda. Hamon gard holati. Holatiga o'tishga harakat qiladi. Qulay vaziyatni o'zi uchun yaratishga harakat qilmoqda. Nizomiddin esa yaxshi o'ynamoqda, zarba yo'llashga imkon bermadi. Mana asta-sekin chiqib ketdi parter holatidan, lekin yana Mamut holatiga o'tib ketdi Saida Tohon. Juda qulay vaziyat. Nizomiddin juda qiyin holatga tushib qoldi. Ketma-ket zarbalar uni holdan toydirishi mumkin. Mana ketma-ket zarbalar himoyalanish lozim. Passiv himoyalansa jang to'xtaydi. Ketma-ket zarbalar seriyasi Nizomiddin bu vaziyatdan chiqib keta olarmikin? Nima deysiz? Bilmadim, lekin zarbalarni yaxshi qabul qilyapti va benimcha hozir hakam e'tibor beradi. Qarshilik bo'lmasa to'xtatilsa ham kerak jang, bu kechish bo'lsa. Albatta, passiv himoyalansa jang tabiiyki to'xtatiladi. Lekin hozircha qarshilik ko'rsatmoqda, himoyalanishga harakat qilmoqda, lekin Saida Tohon chap qo'l zarbalarini ketma-ket yo'llamoqda va jang yakunlandi. Aytib o'tganimizdek, u passiv tarzda himoyalandi va bu Saida Tohon uchun g'alaba edi. Bilasmi Ahmad aka, hozir shaxsan men Isroilov Nizomiddinning sabriga qoyil qoldim. Og'ir vaziyatga tushib qolgan bo'lsa-da, zarbalarni qabul qilayotgan bo'lsa-da, hech ham taslim bo'lishdan istamadi va faqat referilar aralashibgina jangni to'xtatdi. Qoyil qolish kerak ikki jangchimizga. Chinakam biz uchun qulay, to'g'rirog'i biz uchun juda ham tomoshabob va muxlislarga yoqadigan jangni bizga namoyish etishdi. Albatta, ushbu g'alaba bilan Saida Tohon va uning murabbiylarini tabriklaymiz. Nizomiddin esa kelgusi janglarda omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Hozir mana g'olib nomi rasman e'lon qilinadi. Bilasizmi, bu yerda nima bo'ladi? Shubhasiz kardio rol o'ynadi. Nizomiddin biroz toliqib qoldi. Agar Nizomiddin o'sha holatda, demak, hurmatli xonimlar va janoblar, bu jang natijasini e'lon qilamiz. Ushbu jangda ikkinchi raund tugashiga 10 soniya qolganda g'alaba qozongan sportchimiz Said Adaxon Nuriddinov qozonmoqchi. Mana g'olib nomi rasman e'lon qilindi.